Mana shu insightni yozib olinglar, zo'r insight. Siz qilmoqchi bo'lgan biznesingizga loyiq xodim topa olamanmi yo'qmi degan savolda bittigina javob. O'sha xodimingizning ishi nimadan iborat? O'sha ishini siz instruksiyasini yozishingiz kerak. O'zingiz xodim bo'lib ishlashingiz kerak oldin qayerdadir va o'sha ishlayotgan paytingizda instruksiya yozib olishingiz kerak. Demak, mana bu xodim mavnaqa ishlaydi. Mana bu xodim bunaqa ishlaydi. Nima uchun aytdim? Siz kak shpion bo'lib ishxonalarga kirishingiz kerak edi. Oyligi nech pul bersa ham mehmonxonaga ishga kirib, reception qanaqa ishlaydi? Unisi menejeri qanaqa ishlaydi? Unisi hammasini ishini siz yozib olishingiz kerak. Va yozib olgan qo'lingizda instruksiya bor. Ana endi kuchli xodim sizga kelmaydi. Kuchli xodimni siz yaratasiz. O'rgata olasiz. O'rgatishingiz uchun qo'lingizda instruksiya bo'lsa qanday yaxshi. Tikuvchilar zo'r tikuvchini olmaydi-ku. Chunki novvoychilarni ko'rsangiz, zo'r novvoychini ishga yaqinlashtirmaydi. Nimaga? Qo'lidan non yopish keladiganda oladi, unga o'zi o'rgatadi. O'ziga xohlab, o'ziga moslab o'rgatadi va u o'ziga shogird bo'lgandan keyin o'zi xohlaganda ishlaydi. Tikuvchilar ham xuddi shunday. Demak, sizda ham xuddi shunaqa o'zingiz xohlaydigan kadrni o'zingiz o'qitib tayyorlab olishingiz kerak bo'ladi. Insight bo'lsa yozib olinglar, bu juda ham foydali, kerakli narsa.